Shu kunlarda viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Aziz Boboyev shahar va tumanlar bilan yaqindan tanishmoqda. Pastdarg'om tumanini o'rganish ishlari bir qator ijtimoiy iqtisodiy soha obyektlaridan boshlandi. Qoraquppa mahalla fuqarolar yig'ini faollari bilan uchrashuvda viloyat rahbari 44-chi umumta'lim maktabi direktori bilan suhbatlashdi. Maktab direktorining so'zlariga ko'ra, mahalliy tadbirkorlar ko'magida ta'lim maskanida qo'shimcha bino qurilgan. Ilgari maktab 360 nafar o'quvchiga mo'ljallangan bo'lsa, bugungi kunda esa ularning soni 580 nafarga yetgan. Bugun maktabda 760 nafar o'quvchi ta'lim oladi. Shuningdek, ochiq budjet loyihasi bo'yicha ovoz berishda mahalla aholisining hamjihatligi, faolligi tufayli sport zali ham barpo etildi. Navbatdagi tashrif obyekti 50 yaqin turdagi farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarilayotgan Fortuna Urgut Medical korxonasi bo'ldi. 5 million dollarlik loyiha 60 kishini ish bilan ta'minlagan. Viloyat rahbari korxona rahbariyati bilan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni ko'paytirish, eksport qilish, shuningdek mahalliy aholini tumanda ish bilan ta'minlash bilan bog'liq qator masalalar muhokama etildi. Viloyat rahbari Aisha O'zbekiston Eron qo'shma korxonasida ham bo'ldi. Korxona parrandachilik va baliqchilik bilan shug'ullanadi. Bu yerda issiqxona xo'jaligi ham mavjud. 5 million dollarlik loyiha bundan 3 oy avval boshlangan. Korxonada 160 ming bosh parranda, 100 tonna asterof va forel baliqlarini yetishtirish quvvatiga ega. Muloqot davomida korxona faoliyatini rivojlantirish istiqbollari va ayrim mavjud muammolar muhokama qilindi. Hududni o'rganish davomida Urgut Toyloq, Samarqand, Pastdarg'om tumanlari va Samarqand shahridan oqib o'tuvchi Darg'om kanali bo'ylab sayyohlik yo'nalishlarini tashkil etish loyihasi ham ko'rib chiqildi. Bu boradagi ishlar prezidentimizning 2024 yil 29 noyabrdagi qaroriga asosan boshlangan. Unga ko'ra, qariyb 36 kilometrlik hududda turistik infratuzilma yaratilib, birinchi navbatda kanal tartibga keltiriladi.